O'tib ketish heyti jarayonida Hazreti Aysa'nın Yerusalim'de ko'rsatgan karomat ve mo'jizani ko'rgan nurg'un kishilar uningga e'tiqod qilishdi. Lekin Hazreti Ayso butkul insonlarning qalbini bilgachga ularga ishonmaydi. İnson tabiati haqida hech kimning uningga bir narsa deb berishining hojati yo'q edi. Chunki u o'zi kishilarning ko'nglida nima bor ekanligini biladi. Yahudilarning Nikodim ismli bir kengashma kotibi ishi bor edi. Farislardan bo'lgan bu odam bir kechasi Hazreti Aysoning oldiga kelib, "Taqsir, sizning Xudo avatgan bir ustoz ekanligingizni bilamiz. Chunki Xudo bilan birga bo'lmagan odam siz ko'rsatgan bu karomat va mo'jizlarni qat'iy ko'rsatolmaydi" dedi. Hazreti Ayso, bilib qo'yingki, hech kim qoidadan to'ralmaguncha Xudoning podsholigini ko'rolmaydi, dedi. Nikodim, yoshini qolgan odam qandoqmi qoidadan to'ralsin? Onasining qo'sig'iga kirib, qayta to'rilishi mumkinmi? deb so'radi. Hazreti Ayso mundaq javob berdi. Bilib qo'yingki, ham sudin, ham Xudoning ro'yidan to'ralmaguncha hech kim Xudoning podsholig'iga kirolmaydi. Ota-onasidan to'ralganlar jismoniy hayotlikqa ega bo'ladi. Biroq Xudoning ro'yidan to'ralganlar ruhiy hayotlikqa ega bo'ladi. Sizga qoidadan to'rilishinglar kerak desam, hayron bo'lmang. Shamol xolgan yerida chiqadi. Siz uning ovozini anglaysiz, lekin qayerdan kelib, qayerga ketganligini bilolmaysiz. Shuningga o'xshash, Xudoning ro'yining kishilarga qandoq qilib hayotga ato qilganligini bilolmaysiz. Nikodim Hazreti Aysodan bu ish qandoqmi mumkin bo'la deb so'radi. Hazreti Ayso uningga mundaq dedi. Siz İsraillarning muhim ustozi turuqliq, bunimi tushunamsiz? Bilib qo'yingki, biz bildig'inimizni va ko'rganimizni aytsaqmi, sizlar yanala bizning guvohligimizni qabul qilmayapsizlar. Sizlarga bu dunyo to'g'risidagi ishlarni aytsam, ishonmagan yerda arish to'g'risidagi ishlarni aytsam, qandoqmi ishonisizlar? Hech kim arishdagi ishlarning qandoq ekanligini bilmaydi. Chunki hech kim arishdan tushgan emas. Lekin inson o'g'li bularni biladi. Chunki u arishdan tushgan. Toshdan yasalgan yilon Musa payg'ambar tarafidan cho'lda o'layotganlarni qutuldirishi uchun limda egiz ko'tarilgandek, inson o'g'li bo'lgan menmi shundoq egiz ko'tarilishim kerak. Shundoq bo'lganda, menga e'tiqod qilganlarning hammasi mangulik hayotga erishalaydi. Chunki Xudo dunyodagi insonlarni shu qadar suyidiki, o'zining birdan-bir yagona o'g'liga e'tiqod qilgan har bir kishi halok bo'lmay, mangulik hayotga erishishi uchun uni qurbon bo'lishga avatib berdi. Xudo o'g'lini dunyodagi insonlarni so'roqqa tortishga emas, balki ularni qutqizishga avatdi. Uningga e'tiqod qilganlar so'roqqa tortilmaydi. E'tiqod qilmaganlar bo'lsa, allburun so'roqqa tortilgan bo'ladi. Chunki ular Xudoning yakka yagona o'g'liga e'tiqod qilmagan edi. Ular doim yomonlik qilg'ashqa, haqiqiy nur dunyoga kelgan bo'lsa-mu, ular bu nurni emas, zulmatni yaxshi ko'rdi. Shunga ular jazoga tortiladi. Kim yomonlik qilsa, nurga o'ch bo'ladi va qilgan atganlarim oshkor bo'lib qolmasin deb nurdan qochidi. Lekin kim haqiqat bo'yicha ish qilsa, ishlarimni Xudoga tayinib qilganligim ma'lum bo'lsin deb nurga yaqin keladi.